Barchaga assalomu alaykum. Siz bilan Kamoliddin Qayumov. 2018-yilda Oltin to'pning sohibi xorvatsiyalik super futbolchi Luka Modrić bo'ldi. Ushbu voqeadan so'ng juda ko'pchilik Ronaldo va Messining davri tugadi deyishmoqda. Rostdan ham shundaymi? Keling, bugungi dasturda buni tahlil qilamiz. Bugungi dastur shu haqida. Sayyoramizning barcha futbol muxlislarini qiziqtirgan savol javobli bo'ldi. Ronaldo va Messining 10 yillik eng yaxshi futbolchi nomi va oltin to'pga hukmronligidan so'ng Xorvatiya terma jamoasi va Real Madrid klubining xavbeki Luka Modrić ularni hukmdorligiga nuqta qo'ydi deyishmoqda. Juda ko'pchilik bu voqeani ikki buyukning davri yakuni deb ham ulgurishdi. Ammo bu voqeaga yaxshiroq nazar solsak, yuqorida nuqta deganimiz aslida vergul ekanligiga amin bo'lamiz. Albatta, xorvatsiyalik yarim himoyachi bu mukofotni haqli ravishda katta mehnati orqali qo'lga kiritdi. Biroq bu degani Portugaliya terma jamoasining hujumchisi Cristiano Ronaldo yoki Lionel Messini futbol taxtini bo'sh qoldirganidan dalolat bermaydi. Ular yana bir bora oltin to'pni qo'lga kiritish imkoniyatiga egalar. Qiziq tomoni shundaki, Ronaldo va Messi futbolchiga topshirilishi mumkin bo'lgan eng obro'li sovrin oltin to'pni qo'lga kiritish uchun eng asosiy favoritlar hisoblanishadi. Bu gapirayotgan gaplarimni isbotini ko'rish uchun shunchaki bu ikki gigantni ko'rsatayotgan o'yinlarini tomosha qiling. Sababi ushbu mavsumda Messi va Ronaldo ham oltin to'pni yutish uchun har doimgidanda ko'proq bel bog'lashgan. Nega deysizmi? Hammasi juda oddiy. Ikki buyuk futbolchining yoshi ham futbolchi uchun anchagina yuqori hisoblanadi. Ikkisida ham oltin to'plar soni 5 donadan. 2018-yilning mayida Ronaldo transferini juda ko'pchilik iste'foga chiqish uchun qo'yilgan ilk qadam deya baholashdi. Lekin Criro Italiya futboliga shunchalik tez adaptatsiya qildiki, xuddi eski signoreda futbolni uzoq vaqt davomida to'p surayotgan futbolchidek ko'rindi. Klubga kelib qo'shilgan oyidanoq bir necha muhim va chiroyli gollarni urib ulgurdi. Hozir ham uning statistikasi hazilona emas. Chempionlar ligasi va A seriyasidagi 19 o'yindan so'ng Ronaldo hisobida 11 ta gol va 7 ta golli uzatma bor. Buni ustiga uning jismoniy holati yangi jamoadoshlari uchun haqiqiy sovg'a bo'ldi deyish mumkin. Juventus futbolchilari uchun Ronaldoning yoshi va o'yin darajasi o'rtasidagi katta farq shunchaki shok ulashgan bo'lsa ajab emas. Yuqori texnika va gol urish mahorati bo'yicha Ronaldo hech qachon muxlislarda shubha paydo qilmagan. Juventusda kundan-kunga yaxshi o'yin ko'rsatmoqda. Oxirgi vaqtlarda gollardagi ishtiroki ham ko'payib borayotgani gaplarimning isboti. Bilasizmi, o'tgan mavsumdagi Chempionlar Ligasida Juventus klubiga aynan shunday gollarni yakunlay oladigan futbolchi yetishmagan edi. Yuqoridagi gaplarni Messiga nisbatan ham ishlatsa bo'ladi. Chunki hozirgi kunda Leo statistika bo'yicha dunyodagi har qanday insondan qarich baland turibdi. Gol ursa yakka xon urib, jamoasidagi qolgan futbolchilarni ham gol urishi uchun super paslarni amalga oshirib hammualliflik qiladigan bu futbolchi joriy mavsumda maydon markazida ham ertaksevar futbol muxlislariga mo'jizalar ulashmoqda. Yaqinda olgan jarohatiga qaramay uning o'yin mahorati kosmik o'rinda qoldi. Yuqorida gapirgan gaplarimni shunchaki videoga bezak bag'ishlash uchun gapirdi deydiganlar bo'lsa, qattiq adashadi. Shunchaki Leoning ushbu mavsumdagi statistikasini ochib ko'ring. Dahshatdan yoqa ushlaysiz. Agar Messi shu ruhda futbol o'ynashni davom etsa, o'zi ko'rsatgan eng yaxshi mavsumdagi natijalarini qaytarishi yoki undan-da yuqori natija ko'rsatishi mumkin. Bu degani oltin to'pni qo'lga kiritish imkoniyati Portugaliya hujumchisi Cristiano Ronaldoda ham, Argentina terma jamoasining hujumchisi Messida ham juda yuqori. Keling, Luka Modrićga qaytamiz. Nima uchun aynan u ushbu yili oltin to'pni qo'lga kiritdi? Bunga asosiy sabab nafaqat o'tgan mavsumdagi Chempionlar Ligasidagi yaxshi ishtirok, balki Jahon Chempionatidagi super o'yinlari ham sabab sifatida e'tirof etiladi. Luka jamoasining sardori bo'lib, o'ta kuchli terma jamoalarga qarshi o'yinlarda qiyin vaziyatlarda jamoasini oldinga yetaklay oldi.
Aslida Xorvatiyani Jahon Chempionati 2018 finalida o'ynaganini haqiqiy sensatsiya deyish mumkin. Lekin bu sensatsiyani Modrichsiz tasavvur qilib bo'lmasdi. Bekorga emas, Halbek mundialning eng yaxshi futbolchisi va o'z millatining qahramoniga aylandi. Lekin keyingi mavsumda Jahon chempionati ham, Yevropa chempionati ham bo'lmaydi. Shunday ekan, oltin to'pni yutish uchun asosiy faktor, ya'ni kalit Chempionlar ligasi bo'ladi. Qiziq tomoni bu yerda haqiqiy ustunlik Juventus va Barcelona klublarida. Bekorga emas, ushbu mavsum har ikkala klub ham dahshatli o'yin namoyish etishmoqda. Aynan shu uchun ham haqli ravishda bu ikkala klub ham turnir favoritlari hisoblanishadi. Ikki futbolchini yoshini bizga doim esga solib turayotgan muxlislar ham qaysidir ma'noda to'g'ri. Chunki mana shu yil kelayotgan fevralda Ronaldo 34 yoshni, 2019-yilning iyunida Messi 32 yoshni qarshi oladi. Rostdan ham vaqt hech kimni kutib turmaydi. Yuqoridagi faktor, statistika va ularning o'ta kuchli motivatsiyasiga qarab bemalol aytsak bo'ladiki, bu ikki futbolchi ham hali beri taslim bo'lishgani yo'q. Bundan tashqari yosh orqali yig'ilgan tajribalari bilan ular ikkisi ham avvalgi o'yinlaridan-da xavfli va jamoasi uchun kerakli futbolchilarga aylanishdi. Qolaversa, Ronaldo oxirgi yillarda strikerlik rolida o'zi uchun yangi sahifa ochdi. Messi maydon markazida ko'rsatayotgan o'yinlari esa nafaqat o'zi uchun, balki futbol olami uchun yangi kashfiyot desak bo'ladi. Ha, yana oltin to'pga chanqoq yosh iqtidorli futbolchilar haqida ham unutmaslik lozim. Kylian Mbappe, Neymar, Griezmann bir-biridan kuchli yosh iqtidorlar juda ham ko'p. Ularni milliy terma jamoalari ham o'ta kuchli. Lekin klubiga kelganda unchalik ham omadlari yurishmagan. Axir ular oltin to'pni yutish uchun ushbu yilda Chempionlar Ligasida super o'yin ko'rsatib, klublarini chempion qilishlari shart. Bu juda qiyin ishligini inobatga olamiz va aynan shu uchun 2019-yilning oltin to'pining sohibi aynan o'sha. Qovus ichidagi insonlar aytayotganidek, davri tugagan. Cristiano Ronaldo yoki Lionel Messi bo'ladi deb hisoblaymiz. Aynan shu ikki futbolchi oltin to'pni yutish uchun 2019-yildagi eng asosiy favoritlar. Ammo bu ikki futbolchini qay biri oltin to'pni sohibi bo'lishi bu katta savol ortida turibdi. Ushbu mavsumdagi eng katta intriga ham shunda. Faoliyati yakunida ikki afsonaviy futbolchi qay biri futbol qiroli ekanligini isbotlay olishadi. Eslataman, bu borada hozircha hisob 5-5. Hozirda Ronaldo va Messini motivatsiyasi shu darajada balandki, misol uchun Ronaldo o'z maksimum darajasida o'yin ko'rsatib bo'lgan va Zidansiz qolgan Real Madridni va o'z uyini tashlab Turinga yangi sarguzasht izlab keldi. Anchadan beri Juventus klubining asosiy maqsadi Chempionlar Ligasida g'olib bo'lish. Ronaldoni orzusi esa dunyodagi eng kuchli futbolchi bo'lib muhrlanib qolish ekanligini inobatga olsak, Ronaldodagi motivatsiyaga shubha qilish nojoiz. Messining motivatsiyasiga kelsak, uning motivatsiyasi avvalgilaridan-da yuqori. O'tgan mavsumda Messi dunyoning eng kuchlisini aniqlaydigan mukofotni olish tursin, hattoki kuchli uchlikka ham kira olmadi. 5-chi o'rinni egalladi. Bu esa Leoni jahlini chiqargani aniq. Ana endi u bunday qaror xato ekanligini isbotlash uchun tish tirnog'i bilan harakat qilmoqda. Shunday ekan, mana shu yilgi Chempionlar Ligasi ikki buyukning dunyodagi eng kuchli futbolchi bo'lib, oltin to'pni eng ko'p qo'lga kirita olgan futbol taxtidagi qurol aslida kim ekanligini isbotlashga oxirgi imkoniyatlardan biri. Bu borada siz nima deb o'ylaysiz? 2019-yilgi mavsumdagi Chempionlar Ligasida qay bir klub g'olib bo'ladi va oltin to'pni kim qo'lga kiritadi? Fikringizni izohga yozing. Bugungi videodagi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Siz ham video davomida gapirilgan fikrlarga qo'shilsangiz, videoga like tugmasini bosing. Agarda ushbu fikrlarga qo'shilmasangiz, dislike tugmasini bosing. Sizning fikringizcha, 2019-yil va undan keyingi yillarda Ronaldo ko'proq yaxshiroq o'yin ko'rsatadimi yoki Messimi? Fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. Shuningdek, ushbu Kamoliddin Qayumov, bu ikkinchi kanalim, bilasiz,
Shu kanalga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Mana bu qizil podpisatsiya tugmasini bosib obuna bo'lishingiz mumkin. Bu kanalda bilasiz, o'yinlarning tahlillari, bir-biridan qiziqarli ma'lumotlar, futbolchilar va taniqli sportchilarning hayoti haqida bir-biridan qiziq roliklar chiqariladi. Kelgusi dasturida yaxshi kayfiyatda ko'rishguncha xayr deyman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ha, yana bitta gap. YouTube'dagi videolarim juda ko'p obunachilarga yetib bormayapti. Videoni vaqtida tomosha qilish uchun obuna bo'lganingizdan keyin qo'ng'iroq tugmasini yoqib ham qo'ying. Qo'ng'iroq tugmasini yoqqaningizdan keyin mana bu ko'rinishda qoladi. Kelgusi dasturgacha xayr. Alexander, the legend, the song, we give them it all, we give